Koronavirus dünyaya tarqalar ekan, u bilan birga mishmishlar, vahimalar va yolg'onlar ham yoyilmoqda. Nima mishmish yoki nima haqiqat? Keling, ayrimlariga nazar tashlasak. Ilk yolg'on koronavirus ko'rshapalak yeyishdan paydo bo'lgan. Bunga oid tarqalgan video Xitoyga umuman aloqasiz va eski tasvir bo'lib chiqdi. Nazariyasiga ishonuvchi ayrimlar esa koronavirusni AQSh yoki Amerika o'ylab topgan deb aytishdi. Ularga ko'ra, bu Xitoyga qarshi iqtisodiy urushdir. AQSh tarafi bu soxta xabarlar uchun Rossiyadagi akkauntlarni aybladi. Lekin Moskva o'z qo'li borligini keskin rad etdi. Virusdan o'lim hollari past, lekin hali davosi yo'q va bemor ajratilib, grippdek davolanadi. Qolgani odamning immun tizimiga bog'liq. Biroq Xitoydagi ayrim tavsiyalar ortidan Arbidol koronavirusni davolashi qanchalik isbotlangan? Again, we don't know. Hozir javob yo'q. U Xitoyda o'rganilmoqda. Bir necha hafta yo oylar ichida javobi chiqar. Bu dori qanday qilib koronavirusni davolashi mumkin, aniq emas. Lekin ayrim ma'lumotlarga qaraganda Arbidol SARSga qarshi ishlashi mumkin. Hozirgi holatda ham ish berar degan umiddamiz. Ayrim mishmishchilar koronavirus Xitoy o'zi aholisini kamaytirish uchun o'ylab topgan virus deb aytishdi. Boshqalar aksincha, bu xitoyliklarga qarshi chiqarilgan biologik qurol degan yolg'on gaplarni tarqatdilar. Mishmishchilar bu o'rinda ko'proq erkaklar o'layotgan va virus yosh bolalarga u qadar yuqmayotganini ham dalil sifatida keltirishadi. Lekin bularning bari isboti yo'q yolg'on. Ijtimoiy tarmoqlarda koronavirusdan saqlaydigan masalliq va ovqatlar ham aytilmoqda. Ba'zilar sarimsoq yengisa, boshqalar kunjut yog'ini burunga suring deb aytadi. Yana kimdir tuzli suvga burunni chayishni maslahat beradi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, bularning hech biri sizni koronavirusdan himoya qilmaydi. Darvoqa, BBC O'zbekka kelib tushgan ayrim izohlarga ko'ra, qittak-qittak aroq ichsangiz, sedona yog'i yoki xom piyozni iste'mol qilsangiz ham sizga koronavirus yaqinlashmas ekan. Lekin bular ham isbotini topmagan, shunchaki mishmish.